Ustozga masala kerak. Ketaveramizmi? Hamma o'tirsin, ustoz chaqirib keldim. Dars bo'lar ekan. Vatan! Uyga vazifani eslatma. Ustoz, 30 varoq konspekt beruvdingiz, yozib keldim. Voy, top. 1-oktyabrga ustozga bokal sovg'a qilamizmi? Nima? Sizlarga shuncha yil beminnat ta'lim bergan insonga bokal ravo ko'rasizlarmi? Bokal yoniga paxta gulli choni ham qo'shib beraylik. Yomon ham paxta qo'yasan-de. Oxirgi partida kim nos chakdi? Yo ustoz, nos sursin, biza chakmadik. Yo'q, ustoz, bizani sinfdagi bolalar chekmaydi. Ko'zimga qarab qidding-u. Xayriyat, bir minut qoldi. Ustoz, Mendeleyev jadvalini bitta takrorlab olaylik. Voy onasini emsan, bizani o'rnimizga ham o'qi, o'qib olim bo'larmidi, Vatan? Men maktabga o'yin kulgu uchun kelmayman, o'qigani kelaman. Bora. Звонок o'quvchiga emas, o'qituvchiga chalinadi. Zaynab! Zaynab!